Davlatimiz rahbarining alohida topshirig'i va ko'rsatmasi asosida tuzilgan respublika ishchi guruhining Farg'ona viloyatida o'tkazgan ommaviy qabullari har qachongidan ham keng masshtabda, anchayin gavjum, qizg'in va ishchan ruhda kechdi. Ommaviy qabullar 3 oyligining ilk manzilidayoq 6 kunda qariyb 2650 ta masala ko'rib chiqilgani ham shundan dalolat berib turibdi. 20 dan ziyod vazirliklar, qo'mitalar va tashkilotlar mas'ullari inson qadri uchun g'oyasi asosida bir musht bo'lib birlashgan tufayli aksariyat masalalar joyiga chiqib o'rganildi. Mahallalarda, xonadonlarda, ijtimoiy soha obyektlarida muloqotlar olib borildi. Tizimli muammolar bo'yicha qo'shimcha ishchi guruhlar ishi olib borayotgan bo'lsa, ayrim sohalar bo'yicha alohida muloqot maydonlari tashkil qilinmoqda. Bularning barchasi prezidentimiz topshirig'i asosida tuzilgan respublika ishchi guruhi faoliyati natijadorligini ta'minlashda muhim omil bo'lmoqda. Bir misol: prezident virtual qabulxonasi, xalq qabulxonalari va ommaviy qabul dagi murojaatlar tahlilidan so'ng respublika ixtisoslashtirilgan tibbiyot markazlari va tibbiyot oliygohlarining 50 dan ziyod malakali shifokorlari Farg'onaga taklif qilindi. Turli hududlarda ularning alohida sayyor qabullari, tibbiy ko'riklari tashkil etilmoqda. Qaysi bemorlar tuman darajasida davolanish kerak va ixtisoslashgan yuqori texnologik muolajalarni olish kerak? Qaysi bemorlar viloyat darajasida va qaysi bemorlarni ixtisoslashtirilgan markazlarga yuborib, ularga kerakli muolajalarni buyurish haqida mana shu baza orqali endi amalga oshirilmoqda. Bundan tashqari har bitta tumandagi barcha tibbiyotga tegishli muassasalari o'rganib chiqilib, islohot qilinib, ulardagi kadrlarning salohiyati alohida e'tibor bilan o'rganildi. Albatta, bu qilinayotgan sa'y-harakatlar o'z natijasini beradi. Ya'ni aholimizni o'zligiga ixtisoslashgan, chuqurlashgan tibbiy yordamni olishadi. Shu Toshkentlarga boralmayaptirodik, shu yerda endi hamma muammoimizni hal qilib berishyapti. Dori-darmonlarni kelgan bizni o'sha har xil ko'rikdan o'tish nimalarini bepul qilib berishyapti. Prezidentimizga, doktorlarimizga, mediklarimizga, hammalarga rahmat deyman. Qisqa vaqtda 6000 dan ziyod aholi tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Xastalik aniqlangan 3920 nafar bemor statsionar davolanishga yo'naltirildi. Shulardan qariyb 300 nafari respublika markazlarida davolanadi. Aytaylik, endi 10 yoshga kirgan Asadbek Tolipov ham yurak xastaligidan aziyat chekmoqda. Kuni kecha ommaviy qabulda buvisi Nasibaxon Qosimova nevarasining dardiga davo topish masalasida amaliy yordam so'ragach, Asadbekka Toshkent shahrida davolanishi uchun yo'llanma ajratildi. Bugun ishchi guruhi kelganda yana qabulga kirdik. Qabulda bolamizga napravleniya berdi. Mana 30-may kuni yana Toshkentga boradi. Shunchalik bolalarni sog'lig'iga e'tibor berayotgan mana prezidentimizga rahmat. Chunki bolalarni bu borib kelish, bir marta borib kelish oson bo'lmayapti Toshkentga. Bundan tashqari, ijtimoiy himoyaga muhtoj 731 nafar bemorning 101 nafarida viloyatning o'zida murakkab jarrohlik amaliyoti o'tkazildi. Tug'ma yurak yetishmovchiligi bilan xastalangan 2700 nafar bolani bosqichma-bosqich davolash belgilab olindi. Birinchi bosqichda ulardan 680 nafari sog'lom hayotga qaytadi. Sog'liqni saqlash vazirligi murojaatlar tahlili asosida viloyatdagi 70 ta mahallaning tibbiy punktini, 101 ta oilaviy shifokorlik punktini qayta tashkil etish bo'yicha ishlarni yanada jadallashtirdi. Xususiy tibbiyot muassasalari rahbarlari bilan muloqotlardan so'ng umumiy qiymati 70 milliard so'mga teng 11 ta konsepsiya loyihasi. Oltiariqdagi Odiljon Medline shifoxonasi bilan esa loyiha qiymati 10.4 milliard so'mga teng davlat xususiy sheriklik bitimi imzolandi. Bu jarayonlarda nogironligi bor murojaatchilarning hayotiy muammolarini hal qilishga ham alohida e'tibor qaratildi. Aytaylik, Bag'dod tumani Samandarak qishlog'ida yashovchi birinchi guruh nogironi Nasibaxon Boboxonova uyda chevarlik qilishi, mahalla xotin-qizlariga bu hunarni o'rgatayotganini aytib, xonadonini ta'mirlab, qulay mehnat muhitini yaratishda amaliy yordam so'ragan edi. Murojaatdan so'ng oila va xotin-qizlar davlat qo'mitasi mas'ullari, xalq qabulxonasi va sektorlar rahbarlari bilan birga Nasibaxon Boboxonovaning uyiga kelib, uning oilaviy sharoitini o'rganishar ekan, bu oilaning 4 nafar vakilida nogironlik borligi, Nasibaxonning ishlab daromad topishi bu ro'zg'orga anchayin baraka keltirishi ma'lum bo'ldi. Natijada ichki imkoniyatlar hisobidan ayolning uy joyini ta'mirlash uchun zarur qurilish materiallari, chevar ayolga esa yangi zamonaviy tikuv mashinkasi ajratildi. Tikuvchilik
qilasiz, mana chevarlik qilasiz. Shuning uchun shu sharoit yaratib berish maqsadida mana muhtaram prezidentimizni tashabbuslari bilan hozir nogironligi bo'lgan fuqarolarga alohida yordam ko'rsatilyapti. Mana shuning uchun murojaatingiz orqasida bugun mana oldingizga kelib o'tiribmiz. Endi o'zimni oldimga maqsad qo'ydim. Hatto ovqatimni ham o'zim qilaman. Hatto kirimni ham o'zim yuvaman. Shuning uchun men murojaat qildim. O'zimga moslashtirib berilsa, birovga qaram bo'lishni xohlamadim. Har doim tikuv bilan shug'ullanaman. Uyda oilamdagilarga, boshqalarga, hammasiga haliga xursand bo'lishadi. To'rt mujas sog' bo'lgan bilan qalbi nogiron insonlar bor. Ularga doim gaplarni eshitsangiz noshukurchilik qilishadi. Men ularga gapim shukr qilinglar. Ertalab turib, to'rt mujangiz sog'ligiga sog' bo'lib yaralganingizga shukr qiling deyman. Shu kuni Bag'dodning Amrabot mahallasida yashovchi birinchi guruh nogironi Sohibaxon Yitovaning avvalgi ommaviy qabuldagi murojaati ijrosi ham joyiga chiqib o'rganildi. Bu ayol ham qo'li gul chevar. U o'tgan yili joy olish uchun murojaat qilgan. O'shanda bu muammoning eng optimal yechimi sifatida Sohibaxonning ota hovlisidan yaqinlari ajratgan joyda ichki imkoniyatlar hisobidan ham uy-joy, ham korxona qurib berish belgilangan edi. O'rganishlardan so'ng boshlangan ezgu ishlarni yetkazish uchun zarur qurilish materiallari ayolga zamonaviy tikuv mashinkasi ajratildi. Hademay, mana bu 5 xonali uy Sohibaxon ixtiyoriga topshiriladi. U esa o'z yaqinlari bag'rida Mo'jaz tikuvchilik korxonasida mahallasidagi 30 dan ziyod qiz-kelinlarga bosh bo'lib ish boshlaydi. Bir insonni qadrlash bo'lsa shunchalik bo'lar. Ozgina uyimnicha muammolari bor edi. Bordim, lekin o'zlarini ko'rdim. Mana shunchalik mo'jiza yuz berdi. Xursand bo'ldim, mana uylarim bityapti, Xudoga shukr. Xudo xolasa, ishxonani bunda ham ko'proq kengaytirib, yana ham ko'proq ishchilar ishlab chiqarish qilmoqchiman, ishchilar o'rnini yaratmoqchiman. Biz bitta qizim bor edi, hozir ular ozgina bekorchi. Endi mana sharoit yaratilyapti. Endi yana qaytadan ish boshlab, hammalarni ish bilan ta'minlayman. Bosh prokuratura mas'ullariga ijtimoiy himoyaga muhtoj xuddi shunday insonlardan kelib tushgan murojaatlar joyiga chiqib o'rganildi. Jumladan Rishtonlik yolg'iz ona Gulnoza Muhiddinovaga ham 2 sektor ko'magida yangi uy-joy qurib berish uchun zarur qurilish materiallari ajratildi. Ayni paytda bu xonadonda bunyodkorlik ishlari avjida. Murojaatlar asosida ko'plab xotin-qizlarning tadbirkorlik, mehnat va bandlik bilan bog'liq muammolari ham hal qilib berildi. Aytaylik, Fatimaxon Qo'qonboyeva avvalgi murojaatidan so'ng Farg'ona tumani Guliston mahallasida oilaviy poyabzal va milliy qo'g'irchoqlar ishlab chiqarish korxonasini yo'lga qo'ydi. Navbatdagi qabulda faoliyatini yanada kengaytirish uchun subsidiya ajratishlarida amaliy yordam so'ragan Fatimaxonning bu masalasiga ham ijobiy yechim topildi. Xuddi shunday murojaatlar asosida 51 nafar xotin-qiz o'z mutaxassisligi bo'yicha ishga joylashtirildi. Aytaylik, Farg'ona huquqshunoslik kollejini bitirgan O'g'loy Abduqahhorova Farg'ona tumanidagi aholi bandligiga ko'maklashish markazida yordamchi inspektor vazifasida ish boshladi. Qo'shtepalik Nodira Ergashova esa tuman bandligiga ko'maklashish markaziga, Yozyovonlik Qanoatxon Isoqova Yozyovon tumani tibbiyot birlashmasiga ishga qabul qilindilar. Xalq ta'limi vazirligi mas'ullariga murojaatlardan so'ng Farg'ona davlat universiteti bitiruvchisi Bahrom Asronov, Farg'ona tumanidagi 59 sonli maktabning psixologiya fani o'qituvchisi, bir yildan beri ishsiz yurgan oliy ma'lumotli o'qituvchi Zokirjon Asrorov esa Farg'ona tumanidagi 23 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi direktor o'rinbosari sifatida ish boshladi. Bu yilgi ommaviy qabullar va xotira va qadrlash kuni bayrami ota-onasidan ajragan Qo'shtepalik 22 yoshli Jasurbek Tojiboyev, uning opasi va 2 jiyani hayotida unutilmas quvonch bilan umrbod esda qoladigan bo'ldi. Ular ijarama-ijara sarson yurgandi. Jasurning murojaatidan so'ng ularga tumanning Istiqbol mahallasidagi ko'p qavatli uylardan 3 xonali shinam ijtimoiy xonadon ajratib berilgach, 4 insonning qalbi tongdek yorishdi. Ha, insonning o'z boshpanohiga ega bo'lishi katta davlat. Uyning tomi butun bo'lishi esa tinch osuda hayot omili degani. Farg'ona shahri Qirg'ulli mavzesidagi ko'p qavatli uyda yashovchi Sanjarbek Abdullayev ommaviy qabulda 4-chi qavatdagi xonadondan chakka o'tishidan shikoyat qilgan edi. Uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi mas'ullari bu shikoyatni joyiga chiqib o'rgangach, uy tomi ta'mirlandi. Muammo hal qilindi. Sayyor qabulda qatnashganimizdan keyin mana 2 soat o'tdi, kelishdi, qora qog'ozlar tomga qo'yishdi. Endi xotirjam uyimizni ham remont qilsak bo'laveradi, chunki chakka o'tishi bartaraf bo'lishiga ishonch hosil qildik.
Muloqotlar davomida elektr ta'minoti tizimidagi ko'plab masalalarga ham joyiga chiqib o'rganilgach yechim topildi. Aytaylik, Buvaydalik Muhsinjon Mamaziyoyev arizasi asosida Buvayda mahallasi Ziyo ko'chasidagi, Abdusalom Kamolov shikoyati tufayli Buvaydaning Bog' mahallasi Bog' ko'chasidagi, Bag'dodlik Abdurasul Azimqulovning prezident virtual qabulxonasiga yo'llagan arizalari asosida esa tumanning Chek Mirzaobod qishlog'idagi eskirgan qo'lbola simyog'ochlar zamonaviy beton tayanchlariga almashtirildi. Stalbalarımız insan hayatı için kafliydi. Yavaş stalbalar, bitonlar niye, almaturalar singen, kışıgın halatlardı. Mene Ahmet Arizabla müracaat kıldık. Standart biton stalbalar hepki urnatıldı. Farg'ona tumani sanoat mahallasida 100 dan ortiq xonadonga xizmat ko'rsatuvchi mana bu transformator ham ancha charchab qolgan ekan. Shu mahallalik Shukurjon Shokirov ommaviy qabulda aynan shu masalaga yechim izlab kelgan edi. Murojaat joyiga chiqib o'rganilgach, mutaxassislar eski transformatorni ta'mirlab berdi. Bir ariza asosida 100 xonadonning muammosiga bir varakayiga yechim topildi. Qo'shtepa tumanidagi Sarmozor mahalla fuqarolari yig'ini aholisi murojaatlari asosida hududdagi tuproq yo'llarga shag'al yotqizildi. Ha, bu kabi bir masalaning joyida hal qilinishi bilan o'nlab, yuzlab insonlar roziligiga erishilmoqda. Ommaviy qabullarda Oliy sud va sudyalar oliy kengashiga kelib tushgan 471 ta masalaning 196 tasi, Bosh prokuratura mas'ullari ko'rib chiqqan 383 ta ariza shikoyatning 177 tasi, Ichki ishlar vazirligi tizimiga oid 263 ta murojaatning 114 tasi joyida hal qilinganiga guvoh bo'larkanmiz. Prezidentimizning inson qadri ulug'langan yurtda tinchlik va farovonlik, aqllik va baraka albatta barqaror bo'ladi degan so'zlari mazmun mohiyatini yana bir karra anglagandek bo'ldik. Murojaatlar asosida jinoyat ishlari bo'yicha 14 ta tuman, shahar sudlari tashkil qilgan sayyor sud majlislarida 72 nafar shaxs jazoni o'tashdan muddatdan oldin shartli ozod qilindi. Taraflar yarashganligi munosabati bilan 49 nafar shaxsga oid jinoyat ishlari tugatildi. Fuqarolik ishlari bo'yicha sudlar tomonidan 59 nafar yetmaganga aliment undirish bo'yicha sud buyrug'i chiqarildi. Muloqotlar davomida 24 ta ariza Oliy sudda kassatsiya tartibida hal qilish uchun qabul qilindi. Vodillik Atxamjon Mallayev o'ziga tegishli 9 sot xiyer uchastkasiga egalik huquqini saqlab qolish uchun ancha kurashdi. Nihoyat masala sud tartibida hal qilindi. Farg'ona tuman ma'muriy sudi mazkur ishni ko'rib chiqib, uning foydasiga qaror chiqardi. Xolis xalqqa berildi. Xudoga shukr sud xolis hal qilib, nima deydi, ularni qilgan bizga nimasi noto'g'riligini sud isbotlab berdi. Farg'ona tumanida yashovchi Hasanxon Abdullayev esa bu galgi ommaviy qabulga prezident virtual qabulxonasiga yo'llangan murojaatlari asosida adolat qaror topgani, qariyb 50 insonning muammosi hal qilingani uchun minnatdorlik bildirish uchun keldi. Gap shundaki, bu insonlar Qo'rg'ontepa suv omboriga tutash hududda sholi yetishtirish bilan shug'ullangan. Biroq Farg'ona tuman hokimligi 2018 yili bu hududni tuman zaxirasida deb bir tadbirkorga foydali qazilmalarni qazib olish uchun ajratib bergan. Biroq tadbirkor bu yo'nalishda faoliyat olib bormagan. Kamiga o'rganishlar bu hudud 2012 yili Qo'rg'ontepa suv omboriga muhofaza zona sifatida ajratib berilganini, hech qachon tuman zaxirasiga olinmaganini ko'rsatdi. Yaqinda Davlat geologiya va mineral resurslar qo'mitasi sudga ariza bilan murojaat qilgach, Farg'ona tumanlararo iqtisodiy sudi bu ishni ko'rib chiqib, javobgar tomonga berilgan litsenziyani bekor qilish haqida hal qiluv qarorini chiqardi. Shu bois Hasanxon Abdullayev bu galgi qabulga shikoyat bilan emas, minnatdorlik xati bilan keldi. Qo'rg'ontepa suv omborining muhofaza zonasidagi yerlar qonunga zid ravishda karyer sifatida berib yuborilgan. Shu masalada hokim tashabbus qilib, o'zi shaxsan shu narsani o'rganib, zaxiraga olinmaganligi, u muhofaza zonasi ekanligi xat bilan geologiya qo'mitasiga chiqqan edi. Geologiya qo'mitasi shu taqdim qilgan hujjatlarga asosan berilgan litsenziyani noqonuniy topib bekor qilish uchun sudga ariza bilan chiqdi. Farg'ona tumanlararo iqtisodiy sudi arizani ko'rib chiqib, litsenziyani qonun talabiga zid bo'lganligi uchun bekor qildi. Hozirgi kunda o'sha nizoli bo'lgan suv ombori yerlari o'sha qishloqdagi kam ta'minlangan nochor fuqarolarga imtiyozli narxda har bittasiga 30 sotidan bo'lib berildi. Shuning uchun hammasi nomida tashakkurnoma yozib, shuni rahmat bildirgani kelgan edi.
Marg'ilonlik tadbirkor Ziyodulla Nurmatovning Yashnur Tex xususiy korxonasi bankdan kattagina kredit olgan. Biroq kredit foizlarini vaqtida to'lay olmagan edi. Bank vakillari Marg'ilon tumanlararo iqtisodiy sudiga murojaat qilgach, undiruv garovidagi mulklarga qaratiladigan bo'lib qoldi. Tadbirkor esa qarzlarni to'lash uchun muddat so'ragach, sud ikki tomonni murosaga chaqirdi. Kelishuv taklif qildi. Tomonlar muzokara stoliga o'tirgach, gap bir joydan chiqdi va ular mediativ kelishuv tuzishdi. Mana bu jamoaviy murojaatda esa Farg'ona shahridagi Koreya xalqaro universiteti maktabgacha ta'lim yo'nalishining 3-bosqichida ta'lim olayotgan 77 nafar talaba va ularning ota-onalari o'quv reja va fan dasturlari o'rtasidagi farqning huquqiy yechimini topishdi. To'lov kontrakt summasi, diplom olish bilan bog'liq muammolarni hal qilishda amaliy yordam so'ramoqdalar. Murojaatdan so'ng Vazirlar Mahkamasi huzuridagi ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi mas'ullaridan iborat maxsus komissiya tuzilib, viloyatga chaqirildi. Ular universitet rahbariyati, pedagoglar va talabalar bilan mazkur masalani muhokama qilib, jamoaviy masalaga yechim topishga kirishdilar. Bosh prokuratura mas'ullariga murojaatlardan so'ng jinoyat ishi qo'zg'atishni rad etish to'g'risidagi 12 ta, jinoyat ishini to'xtatish haqidagi 3 ta, jinoyat ishini tugatish bo'yicha 2 ta qaror bekor qilindi. Yerlarni talon-taroj qilish bilan bog'liq 1 ta holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Tegishli davlat idoralarining 8 ta noqonuniy huquqiy hujjatlarini bekor qilish va qonunga muvofiqlashtirish to'g'risida protestlar keltirilishi ta'minlandi. Qabullar davomida 46 nafar murojaatchi ayolga 234 million so'mga teng aliment to'lovlari undirib berildi. Ichki ishlar vazirligi mas'ullariga shikoyatlar asosida 9 nafar murojaatchining tergovga qadar tekshirish hujjatlari va jinoyat ishlari yuqori tergov organlari ish yurituviga o'tkazildi. Mazkur ishlar bo'yicha tergovga qadar tekshirish va tergov harakatlari olib borgan xodimlarga nisbatan xizmat tekshiruvlari tayinlandi. Jinoyat ishini qo'zg'atish rad etilgan 25 ta tergovga qadar tekshiruv hujjati, tugatilgan 5 ta jinoyat ishi qarorlari bekor qilindi. Qo'qonlik Ravshan Omonovning xonadonida sodir etilgan o'g'irlik bo'yicha jinoyat ishi. Buvayda tumanida 11 yildan buyon 70 dan ziyod fuqarolar shikoyatlariga sabab bo'lgan bozor buzilishi bilan bog'liq yana bir jinoyat ishi vazirlik ish yurituviga olindi. Dang'aralik Iqbol Mirzo Yunusovga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishi adolatli va har tomonlama ko'rib chiqish uchun Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi yurituviga o'tkazildi. Ariza, shikoyatlar tahlilidan so'ng viloyat ichki ishlar tizimida jinoyat ishlari yurituvi sifatini hududiy tergovchilar malakasini oshirish, tergovdagi xatolarni keskin kamaytirish maqsadida Ichki ishlar vazirligining 30 nafar malakali tergovchisidan iborat ishchi guruh Farg'ona viloyatiga jalb etildi. Ijtimoiy himoyaga muhtoj 41 nafar fuqaroga fuqarolik va xorijga chiqish pasportlari bepul rasmiylashtirib berildi. Turmushida tazyiq va zo'ravonlikka uchragan 15 nafar ayolga himoya orderi berildi. Kadastr agentligi mas'ullariga murojaatdan so'ng Toshloq tumani, Turvat mahallasi, Tinchlik ko'chasi 63 uyda yashovchi Barchinoy Asqarovaning o'z hovlisi uchun kadastr hujjatini tayyorlatish bilan bog'liq 10 yillik muammosi hal qilindi. Ariza asosida Farg'ona viloyati davlat arxividan Barchinoy Asqarovaga 1991 yili uy joy qurish uchun yer ajratishga oid hujjat topib berilib, shu asosda hovlining kadastr pasporti tayyorlab berildi. Ayolning oilasi og'ir ijtimoiy vaziyatga tushib qolgani inobatga olinib, hujjatlarni rasmiylashtirish bilan bog'liq to'lovlar ham ichki imkoniyatlar hisobidan qoplandi. Viloyat hokimligi mas'ullari asosan iqtisodiy ijtimoiy sohalarga oid 359 ta masalaning 71 tasini joyida hal qildi. Aholi uchun bo'sh ish o'rinlari yarmarkalari tashkil qilindi. Umumlashtirib aytganda, davlatimiz rahbarining alohida topshirig'i asosida tuzilgan respublika ishchi guruhining Farg'onadagi 6 kunlik ommaviy qabullarida viloyatning barcha hududi aholisi qamrab olindi. Ochiq jonli muloqotlarda 2649 ta masala ko'rib chiqilib, ularning 1118 tasi joyida hal qilindi. 594 nafar murojaatchiga huquqiy maslahat va tushuntirish berilgan bo'lsa, 937 ta murojaatni hal qilish bo'yicha aniq muddat va mas'ullar belgilanib, nazoratga olindi.